Assalomu alaykum qadrli aka-ukalar. Bizni kuzatib borayotganlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. Yuruvchani qizartirib qo'yasizlar. Qo'ziqorlarimiz chiqishi yaxshi, o'zgarishlar yaxshi. Qoplardan hammasidan chiqishni boshladi mana katta bo'lib. Barakasini bersin. Xonamizning harorati yaxshi. Hamma qoplarimizdan o'zi yorib chiqishni boshlayapti. Mana bu yerda. Mana bundan ham chiqyapti. Hosillar kundan kunga ko'payib boryapti. Allohga beadad shukr. Mana bu yerlardan ham chiqyapti. Xohlasa effektlari yaxshi. Effektlari yaxshi. O'zgarishlar yaxshi. Qoplarimiz hammasi chiqishni boshlayapti. Birin-ketin. Birinchi chiqqanlarni hozir ko'rsatamiz. Mana bu yerlardan ham. Mana bular birinchi chiqqanlari. Tepalarni ham yo'llarda. Mana uni qaranglar katta bo'lgan. Mana yana chiroyli bo'lar ekan. Chiqib kelsa boshqacha. Atmosfera zo'r. Atmosferaga gap yo'q. Xohlasa uni nimalari yana ham kattaroq bo'lib qolsa uzamiz. Xohlasa mana o'zi katta bo'lishni boshladi. Kalpachoklari. Yaxshi o'zgarishlar ko'z tegmasin. Hosillar Alloh baraka bersin. Mana shunaqa qilib ular ham chiqishni boshladi mana. Hamma joydan birin-ketin chiqib kelyapti betlardan ham. Mana bu yerdan ham. Mana bunisi. Allohga beadad shukr. Endi bularni xohlasa yana 3-4 kundan keyin o'zi sotishga harakat qilamiz. Sekin magazinlarga, xaridorlarga telefon qilib bozorlarga chiqamiz. Qo'ziqorinlarni ish bilan olyapsizlar. Narx-navolarni bilamiz. Hali narx-navosiga qiziqqanimiz yo'q. Mana yana. Hosillar yaxshi. Effekt berdi. Videolar yoqqan bo'lsa, qo'ziqorinlar yoqqan bo'lsa, layklarni gumbillatib, qo'ziqonchilarga tashlab qo'yasizlar. Hamkorlikka chaqiraveramiz. Rahmat hammalaringga. Bular ham yaxshi oqaryapti mana. Oqarishlari zo'r. Graduslarimiz necha ekan? Xonamizning gradusi 20 gradus. O'zi po'choqqa ekkanlarimiz ham effektlari yaxshi. Oqarishlari yaxshi ularni ham. Rahmat kuzatib borganlar hammalaringga sog' bo'linglar.